Men oddiy sabzavot emasman. Tanangni tozalayman, ichingni yengillashtiraman. Sen esa chips bilan meni almashtiryapsan, jiddiy? Bugun tanla: energiya yoki dangasalik. Ha, men mazaliman, lekin foydali emasman. Yog', tuz, g'o'y hammasi haddan oshgan. Meni ko'p tanlasang, tanang qarshi chiqadi. Men seni tez quvontiraman, lekin qisqa vaqtga. Shakarim ichingda bo'ron qiladi. Keyin esa zamin charchoq va yana chanqoqlik. Men oddiy ko'rinaman, lekin ichimda kuch bor. Vitaminlar men haqiqiy energiya manbai. Meni tanla, farqni o'zing sezasan. Men juda ko'pman va juda og'irman. Bir marta mayli, lekin har kuni emas. Aks holda sen ham men kabi ortiqcha bo'lasan. Men rang-barangman-chi. Bu bejiz emas. Har bir bo'lagim tanangni qo'llab-quvvatlaydi. Sen meni tanlasang, kuching o'zingni hayratga soladi. Men yomon emasman, faqat me'yor kerak. Ko'p bo'lsamchi, muammo boshlanadi. Nazoratni yo'qotsang, men seni boshqaraman. Ko'zing, tering, kuching hammasiga foydaman. Meni tanlasang, tanang rahmat aytadi. Bu oddiy tanlov, lekin katta natija. Men dam olish uchunman, hayot uchun emas. Ko'p tanlasang ko'ngla energiyang pasayadi. Sen harakat qil, men emas. Kanalga obuna bo'ling va keyingi videolar nima haqida bo'lishini kommentariya yozib qoldiring.